Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Men Samarqanddaman, xudo xolasa. Samarqand Selskiy degan joy-a? Selskiy degan joydaman, xudo xolasa. Sotiladigan nechta ot bor aka? 4ta ot. 4ta ot. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Farmoniga yaxshimisiz, tinchmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Xudoga shukr, Alloh xolasa. Otlay qiziqar ekansiz deb. Ha? Hobbi. Mashallah, hobbi, hobbi deyotdilar. Xudo xolasa. 4ta ot bor. Nechta toy dedingiz? 5ta. 5ta toy bor. Bugun videoni zo'ri bo'ladi, o'tkazib yormaysizlar. Bu birinchisi, ha? Bu birinchisi. Birinchisi. Buni ta'rifini berib oling, Farmon aka. Necha yashar? Zoti qanaqa? Zoti Arlovskiy. Mhm. Qirg'izdan kelgan. Qirg'izistondan kelgan, ha? Qirg'izistondan kelgan. Mhm. 7 yoshar, 6dan 7ga o'tdi. Mhm. Mana bu kuzda. Mhm. Bu 1.65 plus. 1.65 plus, ha? Ha. Ha, balan ekan. Mana. Arlovskiy mi? Arlovskiy. Mana. O. Bu tamam, 1.70 ga ham borsa kerak, ha? 1.70 ga ham borsa kerak. Kichkina emas ekan lekin, mashallah. 7 yashar dedingiz, ha? 7 yashar. 7 yashar Qirg'izistondan kelgan. Uloq bormi? Uloq bor. Soldinglarmi uloqqa? Uloq bor, ha? Xudo xolasa. Men Samarqanddaman. Selskiy degan joyda. Bir yurg'izib qo'yasiz. Mana. Mashta to'xtatib turing. Mana. Farmonning laqabi bormi buni? Ha. Laqabi nima? Braslet. Braslet. O, braslet. Ulog'i javob. Ulog'i bor, ha? Ha, ulog'i. Ha. Xudo xolasi. Ko'rib oladilar. Mashalloh. Braslet 7 yashar Arlovskiy deyotdilar, 1.65 plus. Xudo xolasi aniq chiqadi. Bu 1.70 otlar anaqasi gavdasi bo'lib turibdi. Mana oldimda. Qirg'izistondan kelgan ekan. Xudo xolasi sotiladi. Farmon aka, sotilishdan maqsad nega sotilyapti bular? Endi bu tirikchilik. Tirikchilik, ha? O'zi ko'rdim, otlari ko'p ekan. Xudo xolasi kelib turamiz inshaalloh. Nasib bo'lsa ishlaymiz deyaptilar. Hobbi ekan otlar bularda. Ko'p ekan. Sotilmaydiganlari ham bor ekan, endi videoga chiqmaydi ular. Samarqand shaharmi? Samarqand shahar, Samarqand tuman. Samarqand shahar, Samarqand tuman, Selskiy. Ha, Samarqand tuman. Samarqand tumani. Samarqand tuman. Ha, Samarqand tumani ekan, Selskiy degan joydamiz. Otlar shetda, otxonalari bor ekan, katta. O'zingizlar kelib ko'rasizlar. Mana. Ekranda Farmon akaning telefon raqamlari bo'ladi. Telegram bor. Qo'ng'iroq qilasizlar o'zingizlar. Braslet. Farmon aka, bu brasletni narxi qanaqa? Brasletni endi ishlashi yaxshi aka. Ha, ha. Aha. Garantiyali. Garantiyali, ha? Xudo xolasa, inshaalloh. Ha, sarmonda qilmaydigan narsa deb. Ha, ha, inshaalloh. Bahosi ham shunga yarasa. Mhm. 12 so'rayapti. 12 ming dollarmi? Ha. Kami bor, ha? Kami bor, albatta. Ha, ha. Kelishamiz, ha? Baraka savdosi. To'g'ri, to'g'ri. Hamma baraka shunda. 12 ming dollar kami bor deyotdilar, braslet 1.65 plus dedilar. Bunaqalar 1.70 deyishadi lekin. 1.65 plus dedilar. Javob. Hozir 1.70 desak, misol 1.68 chiqsa ham shunaqa deyishadi. Ha, to'g'ri. Masalan, deb 1.65 plus deyapti. Ey gap yo, yashin. 1.65 plus 7 yashar Arlovskiy deyotdilar. Qirg'izistondan kelgan ekan. Ulog'i javob dedilar. Javob. Ko'rasizlar? Qo'ng'iroq qilasizlar, otlar ko'p. Keyingisiga o'tamiz-a? Xudo xolasa. Rahmat. Okay.